Shu yerdan kvartira olsangizda ochib kirsangiz. Kirib kelyapsiz. Chiroyli qilib bitkazib olgansiz. Eng haligi qiziqarli joyi balkoni bilan tashqariga qaragandagi ko'rinish bo'ladi. Baribir haligi yangi shahar bilinadi-da. Ko'ryapsizmi? Chiroyli bo'lib tushyapti bu Andijon City. Balkondan chiqib kofe ichib tomosha qilib o'tiradigan bo'ladi-da. Bu yoqqa qarab mana davom etyapti yana. Ko'rinishi chiroyli. Kech paytda ayniqsa svetlar yonib chiroyli bo'lib qoladi. Yo'llar tekis, yashil zonalar qilinyapti, xudo xohlasa.